Assalomu alaykum ustozim. Ilmingiz ziyoda bo'lsin. Men odamlarga bergan pullarimni qanday olsam bo'ladi? Nima qilib olsam bo'ladi? Vaqtida berishmaydi. Minnatdorman javob uchun. Avvalambor bu holat sizni nimaga o'rgatdi? Ya'ni sababni aniqlang. Nimani o'rganganingizni? Chunki bu yerda qandaydir dars o'tilyapti. O'sha darsni topmaguningizcha bu holat qaytarilaveradi. Balkim odamlarga pul berishni yakunlash vaqti kelgandir. Balkim bu holat sizni qandaydir nimagadir o'rgatayotgandir. Ya'ni o'zingizga 3 kun savol bering. Bu holatdan men qanday dars oldim? Bu holat meni nimaga o'rgatyapti? Undan tashqari esa meni maslahatim umuman e'tiborni o'sha odamlarga bergan pullaringizga qaratmang. Agarda dars olingan bo'lsa, dars qabul qilingan bo'lsa, pullarni olgan odamlar qaytarib beradi. Tasavvur kuchini ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni tasavvur qilib, ular qo'llarida o'sha pulni ushlab sizga olib kelib berayotganligini tasavvur qiling. Ya'ni o'zlari so'ramasangiz ham, o'sha pulni ortig'i bilan sizga olib kelib berayotganligini tasavvur qiling. Tasavvur kuchi juda ko'p vaqtlar ishlaydi. Shuning uchun tasavvur kuchidan ham foydalansangiz bo'ladi, lekin undan oldin nimani o'rganganingizni tushunib yeting.